Assalomu alaykum. Sotuvda shu ona qo'ylarimiz bor. Bu bunisi qisir. Bola tashab qo'ygan, hali qo'chqorga qo'shmadi. Narigi qulog'ida birkasi bori ham qisir. Narigi qo'zi. Hali qo'zi bu. Xudo xolisa qo'ylarimizni tan joni sog', yeb ichishlariga javob. Video davomida ko'rishingiz mumkin, tishlarini ham ochib ko'rsatganmiz. Mana bu qulog'ida birkasi bor qo'yimiz 8 tish. Mana bu qo'zi. Bu qo'yimiz tishlari ham butun, endi tish bosgan, hali yana bemalol 4-5 ta bolasini olsanglar bo'ladi. Tan jonlari sog', yeb ichishlari joyida. Toshkent, Zangitada qo'y. Kimga agar qiziq bo'lib kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Dastavkalarni ham ko'ramiz, agar kelishib qolsa, mashina gaplashib olib beraveramiz. Narxlariga keladigan bo'lsa, hammasiga yengil qilib 16 million so'radim. Ozgina xayri bor. O'tib beraman. Aloqa uchun 99lik 864 47 79. Mana ko'rishingiz mumkin, qo'zimizning bo'ylari 70 plus. Hamma joyi joyida. Ko'rinishlari, quloqlariga, tumshuqlariga ahamiyat berasizlar, garbonoslariga. Chiroyli, go'zal narsa. Shuni o'zini alohida ham sotaveramiz. Mana bu quloqida birkasi bor qo'yimizning tishi. Bu narigi qo'yimizning tishi.